Assalomu alaykum. Yana men efirda Atomi Iqbola. Hozir men sizlarga Atomidan mo'jizaviy bo'lgan, hayratda qolarli eng zo'r kiyimlarni oqartiruvchi, tindirlashtiruvchi, dog'ini ketkizuvchi, yumshatuvchi, iforani keltiruvchi, zak iforani yo'qotuvchi, zak hidini qoldiruvchi, teri hidini umuman yo'qotuvchi, terini yog'ini ketkizuvchi Atomidan eng zo'r, eng hayratda qolarli mo'jizali stiralni porошок va linzalarini tushuntirib o'taman. Bu stiralni porошок ko'chadan ko'ra sal qimmat bo'lgani bilan, lekin dog' ketkizadi, kiyimlarni oqartiradigan 2,5 kilo deyarli, 2,5 kilo stiralni porошок tushuntirib o'taman va kiyimlarimizni oqartiruvchi, tiniqlashtiruvchi to'q urganga o'xshagan narsalarni yo'qotuvchi, kiyimlaringiz yumshatuvchi, jinsilaringiz, qattiq jinsilaringiz brend qilib yumshatib, ko'rsatib, badaningizga yoquvchi linza haqida tushuntirib o'taman. Linza 2 kilo 9800, stiralni porошок 11000, 2 kilo 400 mg. Hozir biz Atomi stiralni porошогini qanaqa mo'jizaviy xususiyatga egaligini ko'rib o'tamiz. Atomi stiralni porошокni ozgina solib, material va sariq suv, dog' bo'lgan suv materialni ko'rib turibsiz. Endi bunga Atomi stiralni porошокni ozgina solib, o'zgarishini ko'rib o'tamiz, hayratda qolasiz. Ayollarimiz uchun juda ham zarur bu stiralni porошокni. Xira materiallaringizni yuvsangiz pak qilib zo'r qilib qo'yadi. Hayratda qolarli ta'sir kuchiga ega. Ko'rsangiz hayratda qolasiz. Qarang, qanaqa o'zgardi. Vobshe zo'r. Bunaqa stiralni porошок yana qayerda bor? Zakaz qiling, oling. 11200, 2,5 kilosi. Juda ham arzon. Bu stiralni porошок va linzalar sizning kiyimlaringizni ko'chada yurganingizda, obed paytida oppoq kiyimlaringizni, sarochkalaringizni Atomi stiralni porошок va linzalari sizni ko'chada ovqatlanib o'tirganingizda achchiq chuchuklar to'kilib qolishi, kofelarni to'kilib qolishi, kiyimingizga sachrab ketishi yoki har xil ichimliklarni to'kilib qolish natijasida ketqizolmayotgan kiyimlaringiz barchasini kiyimingizni qo'yib ustiga ozgina porошокdan qo'yib bir 15 minut tursangiz bir pasta kiyimingizni oqartirib, rangini oqartirib zo'r qilib qo'yadi. Undan keyin linzasini ishlatsangiz, linza sizga kiyimingizni juda ham chiroyli ifor berib, atirgul iforini berib, odamga juda ham yoqadigan qilib, duhi sepishi hojati qolmaydigan qilib 2 kun ifor beradi. Zakki hidini umuman yo'qotadi. Uyingizdagi hidni ko'chaga chiqarib bermaydi, badaningizdagi yog'larni simirib, umuman tozalaydi, badaningizdagi hidlarni ham umuman ketkizadi, o'zingizni tabiiy hidingizni yo'qotib, atirgul iforini beradi. Ko'chada ketayotganingizda ham, bu qanaqa dush yesibgan ekan bu inson, juda ham toza hid kelyapti, musaffo havoni hidi kelyapti deb hamma havas bilan qaraydigan insonlar bo'lishingiz uchun Atomidan stiralli porошок va linzalarni taklif qilaman.